hurmatli ustagamizlar bu narsalarni qattiqroq. Xudo xolasa mana qurib berishdi inshaalloh. Yaxshi, chiroyli. Xudo xolasa. Yoqib sinadik. Sinadi. Xudo xolasa yaxshi. Ko'rinishlari. Ko'rinishlari endi o'zing ko'rib turibsizlar. A'lo darajada. 1.30ligini akamiz zakaz qildi, kelib o'rnatib edik. Oldirdik. Oldini ham ko'rsatib, bir tortishlarini ko'rib qo'yaylik ustaga. Farg'ona viloyati qayer edi? Marg'ilon shahar. Marg'ilon shahriga o'rnatib berdik. Oching. Qo'nishlari, tortishlari Xudo xolasa yaxshi. Ham boshladik. Tortishlari yaxshi. Xudo xolasa. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kechga 1.30lik olti yetti xonalarni ikkitasini bemalol isitib beraveradi xudo xolasa. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab olib borib, o'rnatib, yoqib beramiz. Oldi ko'rinishi 1.30likda 3 ta duxovka bo'ladi. Orqada bitta, oldida